Yo'q, salom do'stlar, bugun sizlar bilan mana bunaqa qurollar judayam zo'r ekan. Bugun kechqurun shu qurol modda ham qo'shib выживание bo'ladi. Buni qaranglar, ey, judayam. Oy oy oy. Oy oy oy. Bu yerda hali ancha bor ekan. Boshqacha qurollar ham bor ekan, do'stlar. Sizlarga ko'rsataman, video davom videodan первый выживание ham ko'rsatishga harakat qilaman. Oy oy oy. Ot endi mo'ljal yer. Tez o'q tugatgan uni ancha. 3-4 o'qiga qolmasdan o'larkan do'stlar. Videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Tezda 80 ta bo'lishimiz kerak. Pistoletni qarang, pistolet. To'qchani yo'q qilamiz. To'qcha. 12 12. Video tugadi. Obuna bosib qo'ying va qo'lingizni ko'taring. Yo'q, bu.